Assalomu alaykum, hurmatli Do'stgajin ko'ruvchilari. 2021-yil 24 oktyabr. Mana жерде толпа болуп атат. Кайсы ат болуп атат экен, а? Кайсы баа болуп атат? Кайсы? Канча болуп атат? 158. А? 158 болду. 158 миң сом. Ya şirket. Var. 160 миң сом мынага ат сатылды. 160 болду. 160. Породасы кандай экен, а мына? Сатылды. 2 жашар экен, Россия экен породасы. 160 миң сомго кетти. Эге, мынау дагы чоң ат экен. Канчада атасыз, аке? 400 миң сом. 400 миң сом. Мынау дагы өтө чоң ат экен. Канчада атасыз эми? Boyu 1,60 diyor. 1,60. Yaşı 3 yaşar. 3 жашар. Улагы бар, а? Javob. Javob ekan улагы. Qamchini keragi yo'q bunga. Telefon nomer qoldiramiz ham, aka. Telefon nomeri qani? Shepki bor edi. Shep qayerga ketdi? Shep shu yerda yuribdi. Shepdan hozir topamiz unda shepni. Shep topmasak bo'lmaydi, mana kuchli otni nomerini olaylik-da. O, ne shep, o shep. Shepni ko'rsatib qo'yasanmi, og'a? Aha. Bunaqa. Qancha otasiz ekan buni? Ha? Baosini aytmadi o'xshaydi. 350 ming so'm ekan. 350 ming so'm. Siz qanchada otasiz, aka? 170 ming so'm. Породасы qanday aka? Boshqacha-ku. Bilmaysizmi? Ko'p turida. Qo'yim bilmaydi. 120 ming so'm qilib turman shu ot. Orqasidan tortib ko'rsatay. 120 ming so'm. Что такое? Toba bo'ldi. O'ta kuchli bo'ldi. O'ta kuchli bo'ldi ekan avachi. O'sha ot nomerini olaylikchi. Shepni nomerini. Shepni oti kuchli ekan amachi. Shepni oti kuchli ekan amachi. O'ta kuchli bo'ldi ekan biroq. Malaka do'stlar, otlar topa bo'ldi bozordachi. Kim oti zo'r bo'lsa, o'sha hit bo'ldi. Bu qancha seniki? 120. 120 ming so'm. Malaka. Ukam, qancha deding buni? 250 ming so'm, ha? Yoshi qanday bunaqa? Jo'nasi. Jo'nasi ekan. Ulog'i bor, ha? Ya nomerni qoldiraylik, aka. Yo'q, oldirmaydi. Qoldirib aytganmiz. Jo'nasi ekan. Aka. Ya qanchada otasiz buni? 400 ming so'm. Ulog'i bor, ha? Ulog'i dog'i bor ekan. 400 ming so'm. Qayerdan ot aka bu? Suluktu? O'zgan ot ekan mana aka. Ko'ringizlar. Telefon nomerini qoldiramiz. Aytasizmi telefon nomerini? 702 11 01 51. 11 01 51 ga chalingizlar. Запасынан бир сыйра тартып берейин. Өзгөндүн аты. Чоң ат экен. Мынакей шептин атыга 140 000 берди. Өтө күчтүү ат экен бирок. Мынакей. 200ga ham to'g'ri kelmaydi. Halolni aytib. Шеф номер жазайын айтыңчы. Айтыңчы. 996 996 507 507 55 55 96 37. 96 37. Туугандар, ушул номерге чалыңыздар. Боо болуп атабыз. 200 000 сом. Yaraylandı, bo'lib qopti. Telefon qilaman, to'xtab. Yarım Oshdan kelishdi. Qayerdan? Oshdan dedingiz, a? 16dan kelishmiş. Ot sotganimi yo ko'rganimi? Olgani. Olgani kelishib turgan ekan. Bitta bering aka mana. Tangalik turaylik. Qancha qilishdi aka? Qancha bo'ldi? 105 ming. 105. Qayerdan oldi ekan? 105 bering aka. Qizilsoy emasmi? No'xatdan oldi. 105 ming. Sizda Nima? Otni egasi. Malik polvon ekan. Cho'ng ekan. Ko'kraklari dag'i. Rossiya o'xshaydi, birinchi parodasi. Parodasi qanday ekan bilmadingizmi? Yo'q, Rossiya o'xshagan. Rossiya. Bolaga. Jonivotning polvoni ekan. 105 000 so'm. Bo bo'ldi. No, ot bo bo'ldi. Tush. Qancha 105 000 berdi? Qancha berdi? Bozorda telefon o'tardi, qiynaytirgan bo'ldi odamlar. Bolaga. Qancha berib qo'ydingiz otga? 112 000 so'm ekan. 5 yashar ekan bolaga. Bolaga sovib ko'ruvda otdi. Bura ko'kka sog'ib. Ko'kka solib ko'rsin. Bormaydi. Bo'ldi, hech gap yo'q. Yo'q, ketmas. Blogermiz. Ha? Bitib qolsin deb qo'y. Tushsang mana yoqqa. Bitib qolsin deydi. 112 000 so'm. Malaka otlar өнөрлөрүн көрсөтүп атат мынакей. Zo'r otlar bor ekan. Мынакей мына ат 111 000 болуптур. Болушу канчага? Канчага дейт экен? Болушу 200 000 дейби? Одан ашыга бербейм дейт. 200 000 сом. 200ga deydimi? 200 000 so'm deydi. Oshig'ini ham bermaydi, kamini ham yo'q ekan. Ha. Ulog'i bor dedingiz a buni? Ulog'i bor ekan. Parodasi qanday buni aka? Parodasi. Nomerni aytib qoldirib qo'yaylik aka, aytingda. 76 menen 13 18 13 nomerga chalib bilingizlar otni. 200 000 so'm. Tushib dag'i bo'lishini shunga beradi ekan. Vaqt ko'ringizlar. Haydangchi aka oyoq buyoqqa. Достор, ушул от жаккан болсо чалыңыздар туугандар, алыңыздар жаккан болсо. Улагына гарантия дейт. Жакшат экен. Бою да узун. 40 миң, 43 миңге берип айтат экен машу тойда. 35 миң сомдон. Булар канчадан атасыз? 38 миң сомдон. Булар баардыгы эркек болсо керек, э? Наургач Бишкек. Наургач Бишкек. Телефон номер калтырабызбы? 76 менен 91 91 30 номерге чалып аркасынан бир алып берейин. Мынакей. Аркасынан. Жаккан болсо алыңыздар туугандар. Тойлар экен, өспүрүм тойлар. Келечекте жакшы от болуп берет сиздерге. Мынакей, мынау дагы өтө сымдуу той экен. Бу тойду канчада аласыз аке? 150 атам. 150 миң сом. Канча жашар эми бул? Жазга 2 жашар. Жазга 2 жашар экен. Породасы кандай экен, а? Орловский. Орловский экен. Телефон номер калтырабызбы же кандай кылабыз? Жаза бериң. Айтыңчы. 56 менен. 56 менен 00 00 08 03. 08 03 номерге чалыңыздар туугандар. Өтө сындуу той экен мынау. Жазга 2 жашар дейт. Мынакей. Тарын. Канчада атасың бу атты? 180. 180 миң сом. Канча жашар бу? 1,5 жашар. Бо болду экен. Сураштат, а? Бою канча чыгып калат эми? Боюн билбейт экен. Телефон номерин калтырабызбы? 551 bilan 0551 менен 72 02 82. 72 02 82 номерге чалыңыздар туугандар. Ат жаккан болсо сатып алыңыздар. Мынакей. Жаш той экен. Канчадан деп атасыз булар? 50'den. 50 миң сомдон. Каяктыкы экен а булар, а? Бишкек болсо керек. Бишкек экен болсо 50 миң сомдон. 80 миң сомдон тойлар. Бо болду аге? Сураштат экен. Ар кыл сураштат экен. 80 миң сомдон. Бу породасы кандай аке? Айтып койбойсузбу? Бишкек экен, Орловский экен. Hammasi Bishkek. Hammasi Bishkekniki ekan mana. Hammalaring sotib olaman degan bir nima bor-ku. Tanchak Orlovskiy aralashganmi shunda? Shun meniki emas do'stim. Bu qanchada otadi endi? 350. 350 ming so'm, ha? Orlovskiy. Tugandan telefon nomerini qoldiraylik aka, telefon nomerida. Aka, telefon nomeri yo'q ekan. Dostlar, bizning kanalda ko'rib like bosib turingizlar. Андыктан биз сиздер менен коштошобуз.